bugun Narpay tumanining Bolg'ali mahallasida Yangi O'zbekiston, yangicha dunyoqarash shiori ostida keng qamrovli ma'naviy tadbirlar o'tkazilmoqda. Odamlarning kayfiyati juda ham a'lo. Tadbir yaxshi bo'lyapti. Bizlar ham shu uyda bekir o'tirganimizdan keldik. Paxta terib, yig'imlardan charchoqlamiz, hordiqlar chiqarsin uchun. Xudoga shukr yaxshi kayfiyatlar. Mana shu musiqa maktabimizning 27-chi musiqa maktabimizda san'atkorlar kelibdi maniki, xudoga shukr. Mana tomoshaga kelib, hamma kayfiyatini ochib, mana shu yerda tadbirlarni yaxshi tomosha qilib yuboribmiz, xudoga shukr. Pandemiya davrida o'zi hamma uyda zerikib, bizga o'xshagan pensiyalar to'zib zerikib ketdi. Ancha odamni ko'p axir ochildi.